O'zbekiston milliy terma jamoasi noyabr oyida Toshkentda o'rtoqlik bahsini o'tkazadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi noyabr oyidagi JCH 2022 saralash o'yinlariga tayyorgarlik ko'rish maqsadida o'rtoqlik o'yinini o'tkazadi. OFA xabariga ko'ra, 9 noyabr kuni hamyurtlarimizga Paxtakor stadionida Qirg'iziston milliy jamoasi raqib bo'ladi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston milliy terma jamoasi JCH 2022 saralash doirasida 14 noyabr kuni Saudiya Arabistonini, 19 noyabr kuni esa Falastin bilan o'z maydonida bellashadi. Qirg'iziston milliy terma jamoasi ham JCH 2022 saralashining ikkala o'yinini o'z uyida 14 noyabr kuni Yaponiyaga va 19 noyabr kuni Tojikistonga qarshi o'tkazadi. O'rtoqlik o'yini 9 noyabr kuni Paxtakor stadionida kechki soat 5 da bo'lib o'tadi.